15 ta sovg'a tayyor turibdi degani. Har bir shakman sotib olgan mijozimizga ana shu qimmat sovg'alardan birini yutib olishlari mumkin. Bemalol gaz tushadi. Gaz bilan muammo bo'lmaydi o'zimizning servis xizmatimizda ham shu paytgacha o'zimizning kuzatuvchilarimiz bor. Biz narxni ko'tarmadik, avvalgi narxga sotyapmiz. 7,5 metrlik furgonimiz 42 ming dollar. Misol uchun kreditga ham so'rashligi mumkin. Kredit qanaqa bo'ladi bularda? Profillar orasi eski mashinalarga orasi 40 santimetr edi. Hozirda esa 30 santimetr oralig'ida profil qilingan. Bu shofyor bilan qo'shib hisoblanganda 3 ta. O'rindiqlar soni esa boshlang'ich to'lovi 30%. Boshida 30% valyutni kredit chiqarib, mashinani olib chiqib ketishadi. Shtorkamiz pulta ochilib yopiladi, ya'ni masofadan. Avvalgiday chiqib, qo'lda ochib yopish shart emas. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun mana yana Toshkentda ISL'dagi tamojni skladiga kelganmiz. 15 ta shakman texnikamiz, ya'ni furgonlarimiz yetib kelgan. Bularni hammasini hozir bir-biridan Jo'rabek ham tushuntirib beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum China Motors obunachilari. China Motors kompaniyasida bugun yana bir yangilik. O'sha kutayotgan hammamiz kutayotgan katta partiya Chakman L3000 markadagi mashinalarimiz Toshkentga yetib keldi. Hozirda Toshkentdagi tamojni skladda mashinalarni qabul qilib oldik. Bu mashinalar haqida hozir qisqacha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xo'p, kelgan mashinalar Chakman L3000 furgon, Chakman L3000 7,5 metrlik shtorkasi va 9 metrlik shtorkalar kelgan. Birinchi furgon etgan furgoningiz ham 7,5 metrlik. 7,5 metrlik furgon, 7,5 metrlik shtorka va 9 metrlik shtorkalar 3 xil ko'rinishda mashinalar yetib keldi. Hammasi usilini varianti. Hammasi usilini varianti, hammasi komfort variantdagisi yetib kelgan. Xo'p, bularni bitta-bitta ko'rsatib chiqing endi. Bular haqida furgoni 7,5mi? Hozir biz 7,5 metrlik furgonning yonida turibmiz. Xo'p, bular haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Ko'rib turganlaringizdek, orqasida 2 ta va oldi tomonida 2 ta. Opshi 4 ta fortishkasi bor. Bular zavodskoy qo'yilgan-a? Hammasi zavodskoy, zavod tomonidan. Ichki qismiga keladigan bo'lsak, tayyor obshivka qilib qo'yilgan zavod tomonidan. Va buni o'lchamlarga keladigan bo'lsak, buni eski partiyasi 240 edi, endi hozirda 250. Bu esa 2 ta paddon to'laligicha sig'adi degani. 250 bo'ladigan bo'lsa, 2 ta karada 2 ta yonma-yon paddon qo'ysa bo'ladi. Xuddi shunday, o'shanga mo'ljallab 2 qilib qolmaydi, bemalol 2 ta ketadi. Yana 250 qilib chiqarishgan. Xo'p, yana bir qo'shimchasiga kamera qo'yilgan. Bu oldingilaridan ham bor edi. Oldingilaridan bor edi. Buni monitori ham bor, kamerasi ham o'rnatilgan. Usilini variant, har doimgidek orasida rezinalari bor, rama bilan kuzov o'rtasida. Xuddi shunday, rezina qalin rezina qo'yilgan, bu esa yumshoqlikni ta'minlaydi. Bularning ot kuchi 240 ot kuchiga ega. 240 ot kuchliklar 22 litr, 24 litr atrofida dizel rasxod qiladi. 7,5likniki 240. 240 ot kuchi. Bu 7,5lik shtorkada ham shunaqa. Xuddi shunday. 9 metrligidachi. 9 metrlikda 270 ot kuchi bo'ladi. Bu esa dizel rasxodi ozgina ko'proq, 26-28 litr atrofida. Xo'p, demak, rasxodlarni gaplashdik. Bularga endi ko'pchilik biladi. Vichay motor. Shunday. Bemalol gaz tushadi. Gaz bilan muammo bo'lmaydi o'zimizning servis xizmatimizda ham shu paytgacha ancha muncha mashinalarga qo'yib berilgan. Xuddi shunday. Gaz qo'ydirgan mijozlar ham xursand hammasi. Har doim ko'rib gaplashganimizda so'raymiz, qanaqa yuribdi gaz desak, zo'r yuribdi deyishadi. Ba'zi bir xillar aytishadi, misol uchun perevalda ham qiynalmayapti. Dizelga nisbatan ham gazda yaxshiroq yuribdi deyishadi. Bu albatta o'sha ustani mahoratiga bog'liq. Xuddi shunda biz kimdirlar aytishi mumkin, gazda yaxshi yurmayapti, boshqa deyish mumkin. Endi bari bu ustani qo'yishiga, ustaga ham bog'liq. Va qanaqa zapchastlar ishlatishiga bog'liq. Shunday. Xo'p, buni kabina qismini ham bitta ko'rsatib o'ting endi. Buni kabina qismini ham hozir ko'rib chiqamiz. Mashinamizning kabina qismi ko'rib turganlaringizdek juda ham komfort ishlangan. Oyna ko'tarib tushirishlari elektronika.
ruli gidravlika juda ham yumshoq. O'zining zavodda o'rnatilgan monitorga ega, kondisioner, ABS tizimi va o'zining avtonomka tizimiga ega. Uzatgich qutisi 8 pog'onalik, povishini va panijini. O'rindiqlar soni esa shofyor bilan qo'shib hisoblanganda 3 ta va alohida yotoq joyi ham mavjud. 3 xil turdagi furgonlarimizning, ya'ni 7.5 metr furgon, 7.5 shtorka va 9 metrlik shtorkamizning salon qismi, ya'ni komfort tomonidan hammasi bir xil, hammasi birdek komfort, deyarli bir-biridan farqimaydi, o'zgarishi yo'q. Texnikamizning tashqi ko'rinishiga yana bir narsaga e'tibor beraylik. Qaburg'alar orasi, avvalgi profillar orasi eski mashinalarga orasi 40 cm edi. Hozirda esa 30 cm oralig'ida profil qilingan. Bu esa yana bir mustahkamlik. Qorni chiqib qolmaydi. Ha, bu yana ko'proq og'irroq yuk bo'lsa agar, bunday qorni chiqib qolmaydi. O'sha maqsadda qisqartirib qo'yilgan. Pastki qismlarga ham e'tibor beraylik. Xo'p, zavodskoy zaklyovkada keladi. Mana ba'zi bir furgonlarda svarkada keladi. Bu esa zavod tomonidan o'rnatilgan zaklyovka va rezinalar qo'yilgan. Kuzovning tagiga mana ko'rinyaptimi? Ba'zi bir furgonlarda faqat eniga yoki faqat uzunasiga profil berilgan bo'ladi. Bizani furgonlar esa ham eniga ham uzunasiga mana ko'rib turganlaringizdek profil o'rnatgan. Bu esa yana bir mustahkamlik belgisi. Shtorkada ham tagi qismlarda deyarli bir xil menimcha, o'zgarish yo'q. Shunda 7.5 metrlik furgonimiz va shtorkamizning komfort tomonidan mustahkamlik jihatidan deyarli bir xil, faqatgina tepa qismi shtorkada ochilib yopiladi. Bu ham oddiy shtorka emas, ya'ni qo'lda ochilib yopiladigan shtorka emas. Avtomatikki pultda ochilib yopiladigan shtorkalardan. Demak, buni tashqaridan pultdan bemalol ochib yopsa bo'ladi. Xuddi shunday, hozir ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Shtorkamiz pultda ochilib yopiladi, ya'ni masofadan avvalgiday chiqib qo'lda ochib yopish shart emas. Buni xohlagan joyda to'xtatsa ham bo'ladimi? Xohlagan joyga to'xtatsa bo'ladi. Oxirigacha ochish shart emas. Oxirigacha shart emas. Mana menga masalan yarimta ochish kerak, yarimiga to'xtatdim. Xohlasangiz oxirigacha ochasiz. Kerakli masofada, demak, ochib turib, yuklagandan keyin yoki yukni olib bo'lgandan keyin, agar kranda yoki manipulyatorda nima qilinadigan bo'lsa, olib bo'lib yoki yuklab bo'lgandan keyin yana qaytarib yopib qo'ysa bo'ladi. Xuddi shunday, bu muammosiz. Kamchiligini ham aytib o'tish kerak, Jo'rabekka, bu FAV furgonlari bilan solishtirganda, tablada oldin video obzorlarda ham ko'rsatganmiz, FAV-niki obshivkasi ancha mustahkam bo'ladi. Ichi to'ldirilgan bo'ladi. Bunda hozir bitta panel bilan yopib qo'ygan, ichi bo'sh lekin. Ko'pchilik baribir buni ochib turib, ichini to'ldirib boshqatdan yopib qo'yishadi. Shunday, bu endi mijozlarimizning xohishlariga bog'liq. Xohlasalar shunday tayyor holatda ishlatsam bo'ladi. Yokimda ochib ichini to'ldirib mustahkam qilishsa ham bo'ladi. Xo'p, bularni endi 9 metrligida ham xuddi shunaqa. Shunday. Hech qanaqa o'zgarish yo'q, faqat metrida o'zgarish bo'ladi. Enida ham bir xil. Enida ham bir xil, faqatgina uzunligi va o't kuchida farq bo'ladi. Atak komfort qismi, mustahkamligi 3 ta versiyamizdan bir xil keladi. Tushunarli. Uchalasi ham, demak, shakman L3000 shassida bo'lgan uchun hammasi kabinasi bir xil, shunday. Pastki qismlari bir xil, faqat metrida farqi bor va tepadagi ochilib yopilishi shtorkasida farqi bor. Endi bularni asosiy narsasi narxiga keladigan bo'lsak, narxlari qanaqa bo'lyapti bularni endi? Hozir ko'p joyda narxlar ozgina ko'tarilgan, lekin bizada o'sha avvalgi narx. Nimagaki bizani o'zimizni mijozlarimiz, o'zimizni kuzatuvchilarimiz bor, biz narxni ko'tarmadik, avvalgi narxga sotyapmiz. 7.5 metrlik furgonimiz $42,000, 7.5 metrlik shtorkamiz $43,500, 9 metrlik shtorkamiz $44,500 atrofida bo'ladi. Bu tayyor holatda. Tayyor holatda. Rastamoshka qilingan, NDS'lar bilan hech qanaqa rasxodsiz. Ana endi misol uchun buni agar ozgina arzonroq olaman desa, SIP variantda olsa ham bo'ladi, adashmasam. Shunday. SIP variantda olsa bo'ladi. Bu bizga aytayotgan narxdan ozgina arzonroq chiqishi mumkin.
unaqa katta farq qilmaydi menimcha. Yo'q, ko'p farq qilmaydi. Lekin hozir mana pastda sizning nomeringizni qoldiramiz. China Motors aloqa markazini ham nomerini qoldiramiz. O'zingiz to'liq ma'lumot berasiz. Xuddi shunday. Sip haqida ham, misol uchun kimdir sip olmoqchi bo'lsa, qanaqa tartibda olsa bo'ladi? Misol uchun ularni deklarantligiga yo'naltirib, o'zingiz to'liq ma'lumot berasiz. To'liq ma'lumot beramiz. Kimnidir qiziqtirgan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishsinlar. Bizlar to'lov usullari haqida, mashinaning barcha parametrlari haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Endi yana bitta narsasi bor, kredit masalasi. Misol uchun kreditga ham so'rashligi mumkin. Kredit qanaqa bo'ladi bularda? Juda ham yaxshi savol bo'ldi. To'lov usullari naqd pulda yoki kreditda bo'lishi mumkin. Kredit bo'lganda ham valyutni kreditda amalga oshiriladi. Ha, bularniki demak hozir valyutni kreditda bo'ladi. Hozirgi sharoitda shunaqa valyutni kredit chiqarishlariga to'g'ri keladi. Buning boshlang'ich to'lovi 30%. Boshida 30% valyutni kredit chiqarib, mashinani olib chiqib ketishadi. Va yillik 15% atrofida. Bu qancha muddatga bo'ladi endi? Bu 1 yildan 4 yilgacha amalga oshiriladi. Yillik 15% atrofida bo'ladi. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, agar valyutni kreditni, misol uchun, valyutni shotingiz bo'lsa yoki valyutada kredit ola olmayman desangiz, boshlang'ich 30% va gadovoy 15% desa, 15% 1 yildan 4 yilgacha bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari, Jo'rabek aka, bo'yi o'zingiz bilan gaplashganimizda aytdingizki, oxirida videoni oxirida aytaman dedingiz uni, sovg'alarimiz bor dedingiz. Shunday yaxshi. Qanaqa sovg'alar bor? Bu hozir ko'p avtosalonlarda, boshqalarda ko'ramiz. Misol uchun, mashina olgan bo'lsa yoki umuman boshqa bitta texnikalarda ham bo'lishi mumkin. Nimadir xarid qilsangiz, lotereya o'ynaymiz, keyin kimga chiqsa sovg'a beramiz deydi. Lekin siz menga boshqacha formatda aytdingiz bo'ya. Xuddi shunday. Ko'pchilik mashinaga kerakli narsa beradi. Kimdir yo'q, kimdir balon. Biz boshqacha bir aksiya qilishni bir yo'lga qo'ymoqchimiz. Ya'ni uyga o'sha oilaga kerak bo'ladigan narsalarni aksiya, ya'ni bonus qilib o'zi qo'yyapmiz. Bularga bir-ikkitasini sanab o'taman. Muzlatgich kiradi, konditsioner, gaz plita, televizor va shunga o'xshagan boshqa qimmatbaho sovg'alarimiz qo'yiladi. Demak, bu hozir uy uchun kerak bo'ladigan kerakli anjomlar. Bitovoy texnikalar sovg'a sifatida beriladi dedingiz. Har bir mijozimizga, har biriga, har bir shakman sotib olgan mijozimizga ana shu qimmat sovg'alardan birini yutib olishlari mumkin. Demak, mana shuni tushun bo'yicha, hurmatli kuzatuvchilar, 15 ta texnika dedingiz. Kelgan. 15 ta texnika bo'lsa, 15 ta sovg'a tayyor turibdi degani. Ya'ni har bitta sotib olgan odam albatta nimadir sovg'a yutib oladi. Bu qanaqa tartibda bo'ladi? Adashmasam, o'shani barabanga solinadi. Shunday. Ko'rmaydi. Ha, ko'p bitta qog'oz nima, biror narsa o'shani nima qilamiz, tashkil qilamiz. Ko'rinmagan holda tanlashadi. Endi nimadir chiqsa, hammasi ham qimmatbaho sovg'alar, hammasi ham kerakli. Boy aytib o'tganingizdek, demak, misol uchun konditsioner, kir mashina, gaz plita dedingiz, televizor. Televizor bo'lishi mumkin, uyga kerakli bo'lgan narsalar. Ya'ni siz faqat buni rasxod qilib sotib olmaysiz, sotib olganingizga yarasha sizga sovg'a ham beriladi. To'g'ri? Xuddi shunday. Bo'lmasam, hurmatli kuzatuvchilar, mana qo'ldan kelgancha, yangi kelgan texnikalarni ko'rsatib berishga harakat qildik. Ba'zi bir informatsiyalarni aytmagan bo'lishimiz mumkin, kamchiliklar bo'lishi mumkin. Sizlarni qanaqadir ma'lumotlar qiziqtiradigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqib turib, to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi.